Balalık devrimni eslashni xohlamayman. Chunki balalık devrim balalarga xos bo'lmagan kechirimchilar bilan to'lgan. Gerçi yovvoyilik va logiksizlik bilan to'lgan balalık devrimni qaytarib kelish qo'limdan kelmasa-mu, ota-onamning jumladan atrofimdagi kishilarning orzu istaklarining men izlangan yashash usuli emasligidan gumonlanish tamoman qo'limdan keladi. Hayotimni oddiylashtirish uchun tirishgan sari uni murakkablashtirib oldim. O'tmishimdan zarlangan sari texmi nachar o'tmishga mubtalo bo'ldim. İnkar qilgan har bir reallik menga jin bo'lib choplashdi. Hayotlik energiyalarimdan mangulik dvigatel yasash xiyollarim barbod bo'ldi. Ardim, charchidim. Ko'zimni ochgan sari ko'rolmadim. Oxiri ko'zimni yumdim. Ko'rganim o'zim bo'lib chiqdi. O'zimning hozirdan iborat bir reallikda yashayotganimni his qildim. Kelgusidan kelgan g'am andisha, o'tmishimdan kelgan pas-pes to'yg'ular g'oyib bo'ldi. O'zimning tafakkuriga muddaga ega bo'lgan ijtimoiy mavjudot ekanligimni to'nib yetdim. Shunda qilib men psixologiyani tanladim. Yo'q. To'g'ri qilib aytganda psixologiya meni tanladi. Kallamdagi nurg'un chigish savollarga javob topildi. Shundaqla nurg'unlagan savollar paydo bo'ldi. Men asta-asta o'zimning kontroliga o'tishga boshladim. To'yiqsiz o'zim o'rgangan psixiki savodlarni texmi ko'p kishilar bilan o'rtoqlashishni to'g'ri topdim. Undaqda darsligimni o'zimga xayr-xo'sh deyish orqali boshlayman. Ali Qurbon. Men tuğanı sizlerge balalarda ko'rilgan 3 xil psixik mexanizm tushuntirib qo'yman. Buni birinchisi mesela ideallashtirish. Ideallashtirish degani nimasi? Har qanday bala kichik davrdan boshlab ota-onasini mukammal obraz qilib, ota-onasining rolini o'tashga, ota-onasining xarakterini yuqishtirishga boshlaydi. Shunga bir oilada dadalan onaning masalalarga qanday muomala qilishi, meselelerni qandaq bir taraf qilishi, bir-birisiga bo'lgan muomalasining hammasi amaliyotda balalarda shu balani shu ota-onasiga nisbatan o'rnak elishni keltirib chiqaradigan gap. Biz buni odatda ideallashtirish deymiz. Ikkinchisi yo'tkash. Yo'tkash degan nima degan vaqtda yo'tkash deganimiz biz mundaq o'ylaylik. Masalan, bir oilada 4 odam bo'lsa, 2 farzand va uning ota-onasi bor. Demak, bu 2 farzandning ichidagi ma'lum birisi bu ailede üsep çoğun buluş jarayonida fakat 3 adamni ko'rib çoğun buldu. Dada, ana, andikin o'zining aksi, achisi yoki singlisi. Demek bu balının mush kallasida mush 3 adam bir qelipni shakllantirdi. 3 qelip bor degan gap bu odamda, bu balda. Ham bu bal keyin jamiyat chiqqan vaqt qanday qildi bo'lsa, barliq odamlarni mush 3 qelip selib tushundi. Yoki bu qelipga tushmiz shu degan vaqtda tatib onunğa söylep ekirdi ağaçlar şekillendi. Şuna yo'tkashning asosliqqa ko'rayotgan ko'pincha ta'siri nada bo'lsa shaharda. Chunki shaharda odatda yadrolik oilani maqsad qildi. Yadrolik oilaligimiz masalan bala hargizmi cho'ng dadasi, cho'ng opasi bilan birga yashamaydi. U faqat dadasi, opasi anakin ma'lum bir aksi yoki achisi yoki singlisi yashaydi. Bundaq balalarda nima shakllanadi desa, uni jamiyat chiqqan vaqtda saladigan qelipi ozayib ketadigan gap. Shuna balalarning amal bor, o'zining tuqqanlari bilan ko'proq kurashtirib berish, qo'shnilar bilan kurashtirib berish, yoki qo'shnilarning ballari bilan kurashtirib berish. Ishqilib bala kichik vaqtdan boshlab ko'p odamlarni ko'rib cho'ng bo'lsa, u keyin jamiyat chiqqan vaqtda uning odamlarni saladigan qelipi bir qadar ko'p bo'ldi degan gap. Masalan, ba'zilar uyda to'liq qilib shakllanmagan vaqtda qanday bo'lishi mumkin desa, balkim u o'zining boshlig'ini yoki xo'jayinini dadasiga o'xshatib olishi mumkin. O'qituvchisini onasiga o'xshatib olishi mumkin. O'zining xizmatdoshlarini ma'lum odamga o'xshatib olishi mumkin. Hatto u o'zining keyin to'y qilgan juftini yoki o'zining rafiqasini deb qo'yamiz, uni uydagilarning ichidagi ma'lum birisiga so'rab kelish mumkin. Bu odatda ayollarda ko'p uchraydi. Ayollar doim o'zining yo'ldishini o'zining dadasining xarakteriga moslashtirishni
bo'lishni xohlaydi. Dadasi, apsi qanday muomala qilgan bo'lsa, yo'ldoshining o'ziga shundoq muomala qilishni talab qilib oldi. Ercho deganda ermo o'zining ayolini doim o'zining opsiga o'qishni umid qiladi. Meyl tamoq ichish uslubi bo'lsin, meyl balla qarash uslubi bo'lsin, yoki uy ishlarini qilish jihatini hammasida opsini o'ylab, opsining qilipiga selish qitirishadi. Agar bu qilib tushmaganda bo'lsa, og'rinish paydo bo'ladigan gap. Shunga ayollar o'zining qarshi tarafdan ayoldan yoki yo'ldishdan ma'lum narsani talab qilgan vaqtda mushu mexanizmga sal diqqat qilish kerak. Zodi bu mukammallik yoki bu xil talab qilish zodi nadin kelganlikka yaxshiroq diqqat qilsa, buni yaxshiroq bilalaydi. Buningda biz nimani tushunyapmiz esa, bolalarning amalba kichik vaqtida ko'p odamlar bilan kurashib turishi, bu albatta keyingi ularning qilibini jiqaytishni, qilibini ko'paytib beralaydi. Uchinchisi qayta yaratish. Endi qayta yaratishga bek diqqat qilish kerak. Qayta yaratishni biz odatda bevosita tarjimasida mutaxassislashtirish deb ataymiz. Mutaxassislashtirish degan nima desa, masalan, ma'lum odam kichik vaqtida ma'lum bir narsa usti bo'lsa, masalan, o bolalarga o'zining kichik vaqtida do'stlarga she'r aytish usti bo'lgan bo'lsa, o cho'ng bo'lgan vaqtimi she'r aytishni yaxshi ko'radigan, amalba she'r to'g'riliq gaplar chiqib qolsa, bundaq gaplarni anglashga yaxshi ko'radigan, agar hech qanday bundaq gaplar bo'lmay qolsa, o maxsus she'r aytish so'rini hozirlaydigan yoki shundaq vaziyatni amalba yaratib oladigan bo'ldi. O'xshash prinsip bo'yicha bir bola o'zining kechirmishini, ya'ni kichik vaqtida mayli ota-onasi tarafidan azoblangan bo'lsin yoki xo'rlangan bo'lsin, bu jarayonda xuddi she'rga usti bo'lgandek, mush xo'rlanishqimi uning taqobil turishda bir xil mingida, masalan, ma'lum bir siziq ashnaga nisbatan bir qobiliyat paydo bo'ladi. Bu qobiliyatni cho'ng bo'lgan vaqt qanday qiladi desa, xuddi she'r usta odam keyin she'r muhit yaratgandek, bumi xo'rlanish muhit yaratib turib oldi. Yoki buni texnik tafsiriy deb bilsam, bir qiz ne kichik vaqtida akasi yoki dadasi urgan bo'lsa, xo'rlagan bo'lsa, bu qiz cho'ng bo'lgan vaqtda nima ish qildi desa, yanlam mush qizni xo'rlaydigan yoki ko'pincha tillaydigan, urdigan ma'lum bir odamni topidi, shuni ular to'y qilib kelish mumkin. Biz buni odatda sadizm deb qo'yamiz. Bu qandaqdir maskep qilish emas. Bu nima desa, bu ashning qayta yaratish mexanizmi deymiz. Ash holatini qayta yaratib chiqadigan gap. Agar buning yo'ldoshi uni umizchon, tillimizchon, u qanday qilish mumkin desa, balkim u bolasini o'zining o'rniga ko'chirish orqali bolasiga buni yo'tkib o'tishi mumkin. Shunga Uyg'ur maqol tamsillaridan masalan qizvalni us bo'lmaydi, baxtsiz bo'lib qoldi degan gapning albatta nurg'un ilmiy asosi bo'ldi. Chunki u kichik vaqtida akasi yoki dadasi tarafidan tayoq yegan bo'lsa, bu uning kallasini nim shakllantirib qo'ydi desa, qayta yaratish mexanizmini shakllantirib qo'yib, u cho'ng bo'lgan vaqtimi shu xil holatni, shu xil so'rinni hozirlaydigan holatga tushib qoladigan gap. Endi mana yo'tkashda ba'zi cho'nglarmi ishlatib qoladi. Masalan, bir onani kichik vaqtida opsi to'xtamay tilgan bo'lsa, yoki dadasi tilgan bo'lsa, yoki o'zining kichik vaqtida ma'lum odam o'ch bo'lib qolgan bo'lsa, balkim bu ona cho'ng bo'lgan vaqtda bolasini o'z ayni vaqtda o'ch bo'lgan odamning o'rniga dasib turib, uni vaqirab ketish mumkin. Ba'zi ayollar, ba'zi onalar bolalarga shundoq vaqirab, haqiqiy cho'ng odamga o'xshash muomala qilib, uni tillab, o'zini tutulamagan holda ayblab ketadi. Keyin, ajab, men bolamga bundoq vaqirab ketdim deb, o'zi bir xil gunoh tuyg'usi shakllandi. Amaliyotda buni na'dan ko'ramiz desa, ona balık aşındaq vaqirgan vaqtda yaxshi o'lish baxsi bo'ldi. Zodi bu vaqirash balaning xatolig'i vaqiratamdi yoki bala shu onaning balliq davridagi o'zi o'ch ko'rgan yoki uni azoblagan ma'lum odamga yo'tkilib qilyapti. Agar buningga diqqat qilmagan vaqtda ba'zida balalarning kichik xatolig'ini ularga rasmiy odamga muomala qilgandek uni ayiblash holatlarimi mushundan kelib chiqadigan bo'ldi. Undan boshqa bir misol ko'rsatsam, masalan, bir bola kichik vaqtida doim ota-onasining jidilini ayirib cho'ng bo'lgan bo'lsa, masalan, ota-onasidan dadasi urushida, bu bola ayriydi. Onasidan dadasi urushida, bu bola ayriydi. Bu bola o'sbitlab cho'ng bo'lgandicha, cho'ng bo'lgan vaqtda balkim bolasini o'zining balliq davriga moslashtirib, qasdan, bu qasdan degani ham ularga o'zi bilib emas, yushun engida qasdan
ayoldan urishidi. Ayollar urushganda balisi buni ajırtıdı. Demek u o'tmishidagi balliq davridagi shu holatni qaytadan yaratib oladi. Demek u bilib bilmay ayollar urushidi, ondan balisi ularni urushini ajırtıdı yoki bo'lmasa urushni bir taraf qiladi. Demek bu dada buni nereden keltirib olgan bo'lishi mumkin desa, kichik vaqtidagi o'zining osh muhitini qayta shakllantirdi. Shunga bu xil yo'tkash, qayta yaratish degan bu mexanizmlarga biz yüksek darajada ahamiyat bermasak, ba'zi o'zimiz bilib bilmay ba'zi xatoliklarni sodir qilib qo'yishimiz mumkin. Unda olsa, men tuvanda balalarni qanday qilgan vaqtda umidvor qilib cho'ng qilib bo'ldi, psixikasini saqlab qilib cho'ng bo'ldi. Bu to'g'rida men yana asal bir nechta nuqtani tilga olishim kerak. Birisi, balalarda qaror chiqarish iqtidorini yetildirish. Ham balalarning qaror chiqarish iqtidorini yetildirish bek muhim. Chunki bir balada kichik vaqtida qaror chiqarish iqtidori yetilmagan vaqtda u cho'ng bo'lganda qanday qildisa, doim uning uchun qaror chiqarib turadigan bir odam izlaydi. Mesela ballık vaxtida hemmiş ata-anası urlaştırıp etse, bu balık çoğun boğandı çoğusa, yana onun işlerini, kararlarını urlaştırıp turgan adam izlep turib aldı. Onun da özlük, məlnəsini müstakil halda bir taraf kıldığan iqtidar kamlaydı. Ondan bu xil karar çıkış iqtidarını qandaq şekillendirmişse, men aldığım bir debütep kettim. Ailede nurgun işler buludan. Bəzi işlerini, kararlarını ballığa taşlap bəzi buldu. Elbette bu kararlar kısmı çoğun. Öy setiliş kararı, ya qandaq maşin setiliş kararı, ya ki nəyə verib sayaq qilish kararları olması mümkün. Ama kiçik kararlar buldu. Mesela bugün qaysi tamaqni yeyishni ballığa taşlap bəsi oldu. Qaysi tamaqni əsi buludu. Ya ki olmasa tamaqqa masayini jiqraq işletemdi, ya ki masayini mi? Ya ki olmasa biz bayatın dedik, üzden kiyimlerine koyup bir şarkılık, qaysi kiyimni keyse şunu tallatqızış. Ya ki olmasa hatta bəzdə mundaq icabi usullarını qollansın buldu. Mesela ana köyünükini elib, balısığa men qaysi köyünükini keysem buludu, sen man üçün karar çıqırıp ədsə, bunun mu icabi rolü intayin kuşluk buludu. Demek bal terbiyeleş jarayonida balının atan üçün, öy üçün bəzi işlerini karar çıqırışını ballığa taşlap bersə, balıda birisi işenç duygusu kuşluk buldu, yan birisi karar çıqırış iqtidarımı kuşluk buldu. İkincisi aile qimmat göz qarışı. Aile qimmat göz qarışı degen nimasi? Men mush bəzi yaşlarning bəzida öydikiler daim mandaq deydi, dadam mandaq deydi, dadam herkes jıqlama deydi, dadam jıqılğa yerinin ornundan turbalam deydi, dadam mandaqıl deydi, degen bəzi geplerini anlayımız. Aile qimmat göz qarşı degen nimasi? Dal balliq davrida ata-ana to'xtamay qitim sonini oshirish orqali ma'lum bir jumla gap, bek jiq emas, ma'lum bir jumla gapni, muhim bo'lgan jumla gapni baliq singdirib mansa, bala nurg'un terbiyeni unutib qolgan bilan aşındaq ko'p qitim tekrarlangan bundaq qimmat ko'z qarashlarini esi tutib oladi. Mening oilamga nisbatan alohida ta'kidlangan qimmat ko'z qarashi bo'lmagan, ammo esimda qilishicha bir qitim dadam do'stlar bilan qart o'ynadi. Qart o'ynab bulab, o'zining vaqtini isrof bo'lib ketib qolganini ko'rib, qart o'ynagandan ma Mehmet Avaq degan bir kitob bordi. Mehmet Avaqni o'qisam-chu degan bir gapi yodimda qolgan. Mehmet Avaq degan shu vaqtdagi bir roman kitob hamda. Men shu davrimda qart o'ynagandan kitob o'qigan yaxshi ekan degan mushu jumla gapni o'zimning qimmat ko'z qarash qilib oldim. Men ta bugun kun kelganda men mush bir jumla gap uchun, mush bir jumla mening esimda intan qolganlik uchun nurg'un ishlarni qilgandan kitob ko'rgan yaxshi degan singib ketgan bo'ldi. Bu balalarga cho'ng bo'lgan vaqtda bundaq gaplarni qilsa asosiyatdan bu singmaydi. Shunga balliq davridan tortib ota-ona o'zining sharoiti, vaziyatiga asosan ma'lum bir jumla gapni yaxshi ash baliq foyda qiladigan jumla gapni tepib buni oila qimmat ko'z qarash qilib olsa, bala cho'ng bo'lgan vaqtimi dal uning mingisida mushunga nisbatan to'liq kuchliq inkas shakllandi. Üçüncüsü aile kaideleri.
Hem oil qoidalar degan nima esa, bunaqa qoidalarning uzun tusi bo'lmaydi. Buni amalda 7, 8 yoki bekçik olsa 10 turli qoida qilib, buni to'nglat qo'lamdi yoki tezroq bo'lamdi chaplab qo'yish kerak. Bu qoidalar masalan tamoqni manda vaqt yeyish, maoshni madam qilish, oshni ma qilish deganda qoidalar. Ammo bu xil oylik qoidasida diqqat qiladigan nima esa, ota-ona buni tuzib qo'yib, ota-ona agar xiloflik qilsa, bu oylik qoidasi aks ta'sir beradi. Şuna ata-ana chuqum o'zini yaxshi dangsab baqib, agar shu qoidaga o'zin bo'ysun olsa, bu qoidani tuzish kerak. Agar uning o'zi bo'ysunmasa, eng yaxshisi bu qoidani tuzgandan tuzmagan yaxshi. Chunki u o'zi bo'ysunmay turib bu qoidani tuzib qo'ysa, bolalarning psixikasiga og'ir darajada ta'sir qildi. Shunga mushu 3-qoidaga, 3-nuqtaga kelganda ata-onalar chuqum o'zining amaliy ahvolini dangsab baqmasa olmaydi. Tuzgan keyin bo'ysunish kerak. Agar bo'ysunmasa, tuzmasimi, tuzmagani yaxshi. 4-inchisi esa maqtash. Ammo shu maqtash masalasiga kelgan vaqtda ba'zi ota-onalar xato holda maqtab qo'ydigan ahvollar shaklini. Shunga men maqtashni bundaq 3 turga bo'lib qo'yman. Birisi uftiqini maqtash, ya'ni qilgan ishini maqtash. Yana birisi ma'lum ishni qilish jarayonidagi tirishchanligini maqtash. Uchinchisi o'zining kimligini maqtash. Unda men buni ayrim-ayrim tushuntirib qo'yay. Qilgan ishini maqtash degan nima esa, bola ma'lum ishni qilsa, buni maqtash, hatto uni mukofotlash. Biz oldingi vaqtlardami bu to'g'ri so'z degan. Unda buni qaysi yoshgacha qilsa bo'lsa, 6 yoshgacha mush maqtashni ishlasa bo'ldi. Ya'ni qilgan ishini maqtab bersa, bolaning ishga bo'lgan ishtiyoqi zo'r darajada oshadigan gap. Uningdan ikkinchi esa biz tirishchanligini maqtaymiz. Chunki doimlar uning natijasini maqtab bersa, ba'zi balda nima shakllanib qoldi bo'lsa, ma'lum ishni qilishga jur'atsizlik shakllanadi. Chunki men mushti qilsam, futi qozonmay qolsam, meni maqtamaydi degan tuyg'u shakllanib qoldi. Bunda vaqtda bolalar bu ishni qilmayli qutulib qoldi ahvollar bo'ldi. Shunga maqtashning ikkinchisi nima esa, tirishchanligini maqtash, jarayonini maqtash. Ya'ni ma'lum ishni mayli qilasin, qilanmasin, ashni qilganga tirishqanligini maqtash. Chunki bir bolaning yoki bir insonning keyin muvaffaqiyat qozonishi nim bilan bog'liq bo'lib qoldi bo'lsa, uning tirishchanligi bilan. U nechiqatdan mag'lub bo'lib ketsimi, u tirishni bilsa, u g'alaba qilmaydigan hech qanday ish bo'lmaydi. Masalan, Edisonni misolga olsak, Edisonning lampochkaning qilini tepish jarayonida necha 100 qatdan mag'lub bo'lib ketdi. Uning shogirdi deydi, biz necha 100 qatdan buni topdik. Mush tepish jarayonida mag'lub bo'ldik, biz eng yaxshisi voz kechibdilsa, Edison nima deb javob berdi-sa, bizning har bir qatim mag'lubiyatimiz amaliyotda bir xato lampochkaning qilini og'rib chiqdi. Demak, biz to'g'risi qarab ketib boramiz degan. Demak, bolalarda tirishchanlik maqtab bersa, tirishchanlikqa intilish shakllandirsa, u hamon bir kuni muvaffaqiyat qozondi. Biz buni odatda tirishchanlikni maqtash deymiz. Uning natijasi bilan apilishib olmaslik. Bu xil holatda ba'zi bolalarning o'rganishni ilga surishga foydasi bor. Chuqumli natijasini maqtagan vaqtda bolalar men bayotin dedim, ma'lum narsani qilishga jur'atsizlik kelib chiqadi. Agar tirishchanlikni maqsad bo'lsa, u bilanmisimi, hamon tirishib keyin hamon biladi, tirishib keyin hamon muvaffaqiyat qozondi. Uchinchisi nima degan vaqtda, uchinchisi kimligini maqtash. Bu kimligini maqtash degan nima esa, osh bolaning bir individual ekanligi, individualligimiz boshqalarga o'xshamaydiganligi. O adamın aşbalının bir xasligi, dünyada aşındaq adamdan faqat birisininla bağlıqı. Ne düşündürüp esa, bu balada keyinçe özünü başqa narsaga silishtirish orqali özünü tuven kurish psixikasi ozishga boshlaydi. Chunki balalarda özünü tuven kurish psixikasi nereden shakllansa, o televizorda ko'rgan yoki rasmda ko'rgan kelishgan obraz chiroyli odamlarga o'zini silishtirish orqali uningdan tuvandek his qildi. Yoqimiz tangtushlarning ichida bir qadar chiroyi qamlashgan odamlarga silishtirish orqali o'zining badanidan bezor bo'lishga, o'zining badanidan tuvan kurashga, o'zining badanini yoqtirmas qarab taraq qildi. Bu xil xarakter nima shakllandirsa, balada og'ir darajada burumtuqlikni shakllantirib qo'ydi. Shunga balalarning bir xil xosligini maqtash, ya'ni balaning hech kim o'xshamaydiganligini maqtab bersa, bala u chaqda o'zini boshqalarga selishtirish emas, o'zining xosligidan faxrlangan tuyg'u shakllanadi. Bu xil shaklni, bu xil maqtashning bir misolini deb beray. Masalan, lopaynak orqali balaning
barmog'iga tutib baqsa, barmoq izi ko'rindi. Ondan o'zining barmog'ini, apisining barmog'ini, ondan keyin bu balaning do'stlarining barmog'ini birga selishtirish orqali hech kimning barmoq izining bir-birisiga o'xshamaydiganligi, bu barmoq izining o'xshamagandek odamning hech qanday odamdan o'xshab qolmaydiganligi, farqlanib turadiganligi, har bir odamning mush dunyoda bir xos ekanligini tushuntirib beralsa, o'chaq bu balada bir xil yuksak individuallik shaklida. Bu individuallik, ya'ni boshqalardan farqli bir xil xoslik amaliyotda odamga eng zo'r ishonch paydo qiladigan narsa. Qachonda odam o'zini boshqalarga selishtirishga boshlagandan tortibla, uningda beyaramlik yoki psixik besim, biz oldingi so'zladik, shakllanishga boshlaydi. Shunga 3-chi xil maqtash nimasi? O'zining kimligini maqtash. Hamda buning ichida bir salbiy maqtashdan birisi bor. U bo'lsa-mu, balaning aloyligini maqtab qo'yish. Balaning aloyligini maqtab qo'ysa, qaramoq to'g'ridek turgan bilan amaliyotda balaning kichik vaqt shakllangan ba'zi aloyligi cho'ng vaqtida yo'qolib ketishi mumkin. Masalan, bir bala kichik vaqtida naqsha aytishqisi bo'lsa, uni naqsha aytib maqtab qo'ysa, bu cho'ng vaqtida yo'qolib ketadi. Yo'qolib ketganda balda ig'ir darajada besim shakllanib qoldigan gap. Yana bir xato maqtash nimasi? Balani ota-ona do'stlar bayada maqtab qo'ysa, balada ig'ir darajada besim shakllandi. Nurg'a ota-onalar o'zining balalardan faxrlanib ketib, do'stlarining yanında bala bor vaqtida bu balani maqtab qo'ydi. Amaliyot bu xil maqtash balada ig'ir darajada psixik besim shakllandi. Shunga mushundaq maqtashlardan amalba saqlanish kerak. 5-chi nuqta nimasi? Salbiy badan obrazi. Salbiy badan obrazini oldin bir deb o'tib ketdim. Hargizmo balaning badanini misol qilib, uni zangli qilmaslik kerak. Hamda hozirgi shu mayli maktablarda bo'lsin, tangtishlar orasida bir nachar illat va balalarga badanni misol qilib laqam qo'yib qo'ydigan ahvol. Mushu balada ig'ir darajada psixik ta'sir paydo qildi. Buningga har qaysi o'qituvchilar alohida diqqat qilish kerak bu xil tarbiyaga. Ota-ona texmi diqqat qilish kerak. Hamda biz birdan-bir qutlanmayğınımız nimasi, o tangtishlarning bir-birisining badanini misol qilib, bularni 5 birlashib olib, birisini zangli qilib qo'ygandikilar balda ig'ir darajada zibeygan deb qo'yamiz, o'zini tuven ko'rish, o'zini ayiblash tuyg'usi paydo bo'lib qoldi. Bu xil tuyg'u eng oxir nimani paydo qildi bo'lsa, balda xomushlikni, boshqalarning o'rlashni yaxshi ko'rmaydigan, o'zini kamtik o'ylaydigan ba'zi psixik hodisalarni paydo qilib qo'ydi. Onda olsa, mening so'zlaydigan darsim tugab qoldi. Agar so'moqchi bo'lgan savolinglar bo'lsa, o'tirib qo'ysam bo'ldi. Siz yaxshimisiz? Men bir savol so'rasam, mushu bizning ota-onalarimiz ham bizning ishimizdagi bolalar asosan kichik vaqtlarimizda o'yinni o'zimiz barpo qilish orqali o'pcha kollektiv holatda o'yin o'ynash shaklini asos qilgan. Lekin hozirgi kichik bolalarda asosan mushu cho'nglar lozim kerakli bo'lgan elektr masalan o'yinchiq deganda elektrlik o'yin deganda masalan kompyuterda yoki kichik shakldagi har xil elektron o'yinlarga tayinish orqali o'zini bir xil xushallik izlaydigan bir xil shakl chiqdi. Bu bolalarning psixikasiga nisbatan normal emas deb qarayman. Mushni ota-onalar mush bolalarni mush psixikadan qanday qutqizib chiqish kerak? Abda burunqi bolalarda odatda sirtqi muhitda o'ynashni, ya'ni tabiat bilan jiqroq shug'ullanib turishni asos qildi. Albatta, yeshillikni, hayvonlarni ko'p ko'rib birish bolalardagi otizmlik, ya'ni otizm deganimiz bikini velish psixikasini bikini velish psixik kasallikning 12% deymiz. Amaliyotda bu xil kasallik payız bo'lishdan sirt bolalarning aqli ideyasining echilishiga bek payız var. Mesela yeshilliklarni, tabiat narsalarini ko'rish. Ya'ni halbuki bugungi kun kelgan vaqtda nurg'un bolalarning haqiqatan da telefon, televizor ya kompyuter qatorliq narsalarga haddan ziyoda e'tibor berish hodisi var. Albatta buning mingisiga bo'lgan ta'siri haqiqatan da ig'ir darajada zinava hisoblandi. Unda bundaq harakatlarni qanday qilish kerak, qancha vaqtda bundaq narsalardan shug'ullansa foiz deganda psixologlarning hozirgacha bu narsaga nisbatan aniq avval
bu xil narsa kirib qolgan odamni qandoq to'sash to'g'risida aniq psixikalik usuli yo'q. Ammo kichik vaqtdan boshlab tarbiyalasi bo'ldi. Ya'ni oila qoidasi deganga selibesi bo'ladi. Mush oila qoidasidan boshlab buni tarbiyalab chiqsa, ya'ni televizor, kompyuter qatorliq narsalardan eng ko'p bo'lib ketsa 2 soat, bo'lmas amal bor 1 soat. Uningdan boshqa bolalar televizor ko'rganda cho'qim ota-ona ular bilan birga kurash kerak. Chunki televizorning bolalarga bo'lgan ta'siri intan kuchli bo'ldi. Ular televizordagi barliq narsani rost deb o'ylaydi. Hergiz uni mavhum ya masalan bir ilan chiqqan bo'lsa, ilan nim degan bo'lsa, buni rost deb o'ylaydi. Men bayatında bitib ketdim. Ularda bir fantaziya dünya bağı hesaplandı. Şuna bunda vaqtda ata-onalar cho'qim televizordagi ba'zi narsalarning yolg'on fantaziya ekanligini tushuntirib o'ttamasa, bolalarni yolg'iz televizorning oldiga qo'yib berganda televizorning mazmunlari bolalarda ig'ir darajada psixik dunyosini, mavhum dunyoni shakllantirib qo'ydi. Kompyuter dunyosi cho'sa, kompyuter dunyosida ba'zi bolalar qiziqib kirib qoldi. Nima ish qilsa, chunki uning o'zi mashg'ulot qilganlik uchun biz buni aktiv uyan deb qaraymiz. Shunga bolalarni bu xil uyanlardan, bu xil televizorlardan chetlash uchun mush oila qoidasi orqali kichik vaqtdan boshlab tuzbirish orqali tarbiyalab chiqish kerak. Allıburun bununla kirib qolgan bolalarni chu degan vaqtda asta vaqtni azaytish orqali anandayken bunundan o'zini chetlash kerak. Ammo bir narsa aniqki, bu xil elektronlik narsalarning, ya'ni elektron o'yin bo'lsin, televizor programmalarining bolalarning taraqqiyotiga qilch pay solmaydi. Siz. Assalomu alaykum Ali muallim. Nurg'unlagan ota-onalar o'zining farzandining kelgusida intayin talantli bir odam bo'lib chiqishini, yaramli odam bo'lib chiqishini umid qildi. Ham ularniki kichigidan boshlab ma'lum bir narsaga bo'lgan qiziqishini qo'zg'ab, ularniki talant hujayralarini qo'zg'ashga intayin bir xil qiziqdi. Ham mush to'g'riliq izdindi. Sizningcha mush to'g'riliq bir yaxshi bir usullar bormi? Balalarning ma'lum narsa bo'lgan qiziqishini qo'zg'ash uchun mundaq 4 savolga javob berish orqali qo'zg'is bo'ldi. Birinchidan, bola ma'lum ishni qiziqtirish uchun avval balada oshni qila olamdi, qilolmamdi ideyasini o'tkazish kerak. Nurg'un balalarning ma'lum narsa qiziqmas sabab uni qilolmayman deb o'ylaydi. Birinchi savol chiqdi. Ya'ni oshni qila olamdi, qilolmamdi deganni qoyil qilish kerak. Ya'ni balaga oshni qila oladiganligini ishontirish kerak. Bu birinchi bosqich. Ikkinchisi bo'lsa, nimish qashni qiladi? Buna javob berish kerak. Uchinchisi bo'lsa, oshni qilishga, ya'ni osh muvaffaqiyatni qozonishga shu zurmi zur emasmi? Buna javob berish kerak. To'rtinchisi nima bo'lsa, to'rtinchisi oshni muvaffaq vujud chiqarish uchun ondan qaysi bosqichni olib berish kerak. Mush 4 bosqich, 4 savol javob berish kerak. Buni misol bilan tushuntirib bersam, masalan siz bolangizni matematika qiziqtirmoqchi bo'lsangiz, avval bolaning kallasidan shuni o'rganalishi qoyil qilish kerak birinchisi. Ikkinchidan, bolaning kallasida nemish matematika o'rganaman degan bir savol paydo bo'ldi. Siz buna javob bera olashingiz kerak. Balkim siz buni o'rgansang, sen kelgusi yaramli odam bo'lsan degan bir deyalishingiz mumkin. Ana uchinchi savol chiqadi. Bola yaramli odam bo'lishni xohlamamdi. Bunda bir savol bor bu yerda. Anda bununla yaramlıq adam buluşunun yaxşılıqını düşündürüş gerek. En ahırda şu yaramlıq adam buluşun qanda qilish gerek. Andın bu matematika yakınmasa yüzünün nimisiga əgişki başlaydı. Demek balalarning qiziqishini qo'zg'ash bu mandaçıl deydigan narsa emas. Mush 4 savolga biz to'liq tafsili javob bera olganda, balaning kallasini o'tganda, andın uningda men bayatın dedim, dopamin to'liq qo'zg'aldi. Dopamin qo'zg'algan vaqtda uni meni mukofotlamsiz, uni yoki mukofotlamamsiz, bu balda tabiiy taraqqiyot bo'ldi. Bu masala kelgan vaqtda bugun bizning so'zlayotganimiz taraqqiyot psixikasi. Bu masalani hemen ayrim, ya'ni balalarning o'rganish qiziqmaydigan balalarni qanday qo'zg'ash, yoki bo'lmasa dasbilan balalarni ma'lum narsaga qanday qiziqtirish to'g'risida keyingi qismlarda men tafsili to'xtalib o'taman. Bundan bugünkü dersimiz müşahede ayaqlaşdı. Hemen anlap bergenliğine rahmet. Hoş.